Qadrli YouTube muxlislari, texnika olamida yana sizlar bilan savdo suvarshik. Bugungi obunachilar sizlarga qo'yadigan video lavhamiz ikkita bochkamiz bor. Yaqinroq kelasiz. Ikkita bochkamiz bor. Bularning bittasi taxminan 10 tonnaga yaqin, bittasi esa 5 tonnaga yaqin. Hop, bularni o'lchagan vaqtimizda kvadrati kattamizniki 12 tonna chiqdimi? 12 kvadrat chiqdi. Kichkinamizniki 7 kvadrat chiqdi. Buni materialini kelib ko'rishingiz mumkin. Juda ham qalin material, mustahkam. Bittasi salarga turgan, bittasi esa 1 mm turgan. Ular shu nom sotiladi. Hurmatli obunachilar, kimda kim agar shu shunaqangi yo'nkish kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga telefon qilishlari mumkin. Nomerlarimiz pastda ko'rinadi. Xo'p, buni qiziqaman deganlar bo'lsa, atroflarini ko'rsatamiz. Bundan mana agar qanaqadir bir zavodlarga bir sizlarga blok chiqaradigan g'isht zavodlar yoki biron bir shunga o'xshagan zavodlarga juda ham kerakli bo'ladigan bir mahsulot. Albatta kelib ko'ringlar, xolang video orqali ko'ringlar. Xullas shu narsamiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar, yana ham bafurja telefon orqali suhbatlashamiz. E'tibor uchun rahmat.